Azizlar, jamoatdan ba'zi savollar bo'lgan, mana shu savollarga ham javob berib borishlikka harakat qilamiz. Yo'qolgan narsalarga doir shariatimizni ko'rsatmalarini aytib bersangiz. Yo'qolgan narsalar u shariatda luqata deb aytiladi. Luqata yo'qolgan narsa bo'ladi. Uning hukmi qanday? Uni topib olguvchisi nimalarga diqqat qilish kerak? Qanday qaytarish kerak? U bilan qanday munosabatda bo'lishlik kerak? Birinchisi, yo'qotilgan narsani yoki topib olgan narsamiz bor, bir narsani ko'rdik, uni olishimiz mumkinmi yo mumkin emasmi? Uni olishimiz mumkin. Ba'zi payt uni olishlik mustahab bo'ladi. Ya'ni mustahab degani olsa ham mayli, olmasa ham mayli. Unda odamlar vijdonda, dini diyonatda nima qilgan bo'lsalar, mukammal bo'lsalar. Vaqtingiz yo'q o'shani olishga, orqadagi bir odam vaqti bo'lsa olar, uni e'lon qilar, unga bo'lgan mas'uliyat vazifalarini ado etar deb olmay ketadi. Ikkinchisi, olish vojib bo'ladi. Yomonlar jamiyatda ko'paysa, ana u paytda olish vojib bo'ladi mu'min musulmonlarga. Bir pulmi, bir narsami, bir taqinchoqmi topib oldi, ko'rdimi olish kerak darhol. Nima uchun? Undan keyin kelayotgan odam mabodo o'g'ri bo'lsa, muttaham bo'lsa, niyati buzuq bo'lsa, olib o'zlashtirib yormasin, qolganlarga jabr bo'lmasin. Bir holatda deydilar olimlar, olish harom bo'ladi. Olish harom bo'ladi. Qaysi holatda olish harom bo'ladi? Buni bilishimiz kerak. Ommaviy axborot vositalari orqali ba'zi gaplar bo'lyaptiki, bu musulmon, mu'min, ma'naviyatli jamiyatga, bu jamoatga xos emas. Olish harom bo'ladi. Vaqtiki qalbida tama paydo bo'lsa, tamagirlik paydo bo'lsa, mana shuni olaman, mabodo uni egasi qaytib kelib, qo'limga bir narsa berib, keyin buni olib ketsa. Ba'zida e'lonlarga yo'q qolamiz. Falon narsamni yo'qotdim, kim topib kelsa mukofotlayman. Ana shu fikr harom. Agar bandani qalbidan qaytib egasi topilib kelsa, menga biror narsa berib mukofotlaydi degan narsa bo'lsa, uni olish harom bo'ladi. Shuning uchun olayotgan paytda niyatni to'g'rilashimiz kerak. Bir mu'min musulmon bandani mulki, birovni narsasi, yo'qotib qo'ygandir, bandalik qilgandir, tushib qolgandir, bir uni xursand qilay. Olishlik bilan bir uni xursand qilay. Unga qaytarishlik bilan, molini saqlashlik bilan bir musulmonning qalbini shod qilay. Payg'ambar alayhissalom aytadilar, kimki bir musulmonning qalbini shod qilsa, ro'zi qiyomat uni qalbini Alloh shod qiladi dedilar. Shoyatki Alloh meni qalbimni shod qilsa. Shuning uchun mu'min musulmon jamiyatda kim uni topib bersa mukofot beraman, kim uni unday qilsa, ba'zi odamlar buni kasb qilib olganlar deb degan xabarlarni eshityapmiz. Falon dokumentingiz, hujjatingiz menga turibdi, uni qaytarib beraman, falon pul berasiz. Bu mu'min musulmon jamiyatga yot narsa. Mu'min musulmon jamiyat bir-birini, hamma munosabatlarini, o'zaro munosabatlarini hammasini pulga chaqadigan jamiyat emas. Demak, mana shu holatda olishlik harom bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan Zayd ibn Xolid radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qilgan hadisda, ja'a rajulun ila rasulillahi sallallohu alayhi vasallam fasa'alahu anil luqata. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldlariga bir kishi kelib, yo rasululloh, yo'qolgan narsani hukmi qanday bo'ladi? U bilan mu'min musulmon qanday munosabatda bo'lishligi kerak ekanligi to'g'risida so'radi. فقال اعرف عفاصها ووكاءها ثم اعرفها سنه فان جاء صاحبها والا فشأنك بها. Payg'ambar alayhissalom aytadilar, yo'qolgan narsa, bir narsa yo'lingga uni uchratib qolsan, uni olgin. Bir yil davomida uni tanitgin, e'lon qilgin. Ne bir yil davomida uni e'lon qil. Masalan, birovni hamyoni tushib qoldi, birovni uzugi tushib qoldi, birovni puli tushib qoldi, katta miqdorda yaxshigina pul. Odamlar uni qidiradi. Uni tanitgin. Qayerga tanitgin? Odamlar jamoat bo'ladigan joyga, o'sha narsani jamoati keladigan joyga tanitgin. Hamyon bo'lsa, ayt, qora rangli hamyonni birov yo'qotgan bo'lsa menga murojaat qilsin. Pul bo'lsa, ayt, bir pul topib oldim, unga bir son yozilgan, e'lon qilsin. Bir yil davomida e'lon qilsin. Qayerga e'lon qiladi? Jamoat jamlanadigan, o'sha narsani yo'qotilgan joyini topib olgan joyini atrofida. Buxorodan bir narsa topib olsa, borib Toshkentda e'lon qilmaydi. Bir yil davomida e'lon qildim, hech kim kelmadi deb o'zlashtirmaydi.
payg'ambar alayhissalom aytdilar, uni tanitgin, vasflarini bildirgin, belgilarini odamlarga aytgin. Bir yil o'tgandan keyin o'zing bilasan. Xohlasang, o'zingniki qilib, mulk qilib olgin, xohlasang, sadaqa qilib yuborgin, deb payg'ambar alayhissalom aytdilar. Qola fadollatul g'anam qola hiya lak aw li akhik aw li dhib. Birovni qo'yini topib olsamchi, nima qilay? Payg'ambar alayhissalom aytdilar, u yo seniki, yo bir boshqa musulmon birodaringniki, yoki bo'riniki dedilar. Ya'ni sen olmasang, boshqa birov oladi. U ham olmasa bo'riga yem bo'ladi. Bu uchun nima qilgin? Olgin. Asrab qo'ygin. Qola fadollatul ibil. Tuya yurgan bo'lsa, qochgan bo'lsa, nima qilay? Uni ko'rib qoldim. Payg'ambar alayhissalom dedilar, malaka walaha. Tuyaga ishing bo'lmasin. Ma'aha siqa'uha va hizauha va taridul ma va ta'kulu ash-shajar hatta yalqaha rabbuha. Rawahul Buxoriy rahimahulloh. Tuyaga ishing bo'lmasin. Bilib olgin. Uni suvi o'zi bilan o'rkachida. Suvgacha boradigan yo'llari bor. Ovqati ham o'zi bilan. Unga hech narsa xarajat kerak emas. Yuraveradi to xo'jayini topilguncha, deb payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar. Yo'qotilgan narsaga va qanday munosabatda bo'lishligimizga asos bo'ladigan mana shu hadis ekan. E'lon turli vositalar bilan bo'ladi. Agar uni qo'lida u narsa talofotga uchrasa, yo'qolsa, halok bo'lsa va hokazo. Birovdan uzugini oluvdi, bir joyga qo'ydi, esdan chiqdi. Bunga olimlar aytadilar, ikki xil yo'l tutadi. Birinchisi, agar yo'qolsa, o'zi sababli, o'zi shunga sabab bo'ldi. Xotirasi past edi, esi past edi. Nima qildi? Esdan chiqaradigan bir odam edi. Bir joyga qo'ydi, birovga aytishi kerak edi uy egalariga. Ana u uzukni men bu yerga qo'ydim. Xotiniga, bolasiga, chunki esdan chiqadi odamni. Agar u narsa talofotga uchrasa, bu sababli, topib olgan odam sababli, topib olgan odam to'laydi. Agar shunaqa voqea bo'lib qoldi, hodisa bo'lib qoldi, qo'y o'lib qoldi, suviga, bedasiga qarayotganda o'lib qoldi, unda to'lamaydi. Unda zomin bo'lmaydi. Aytadi, sizni qo'yingiz menga edi, shunaqa o'lib qoldi, shunaqa bo'ldi. Men suvsiz ham qoldirganim yo'q, o'tsiz ham qoldirganim yo'q. Qarab turgandim, lekin ajali kelib o'lib qoldi. Mana shu holatda u unga zomin bo'lmaydi. Mayda chuyda yo'qolgan narsalar bo'lsa-chi. An anasin anna an-nabiyya sallallohu alayhi va sallam marra bi tamratin fi at-tariq fa qala laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa la akaltuha. Rawahu al-Bukhari va Muslim. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar, payg'ambar alayhi salatu va salom bilan o'tib borayotgan edik, bir xurmoga ko'zlari tushdi. Payg'ambar alayhissalom xurmoni bir olib aytdilar. Agar sadaqa xurmosi emasligiga, sadaqaning xurmosi bo'lmaganiga ishonganimda yeb yuborardim dedilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam sadaqa u kishiga harom, hadiya halol. Anjabirin rakhasa lana Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam fil aso was-sawt wal-habl wa asbaha yaltaqituha ar-rajul yantafi'u biha. Rawahu Abu Dawud va Ahmad. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar, payg'ambar alayhi salatu vasallam ba'zi mayda chuyda narsalarni topib olganda ishlatib yorishlik ruxsat ekanligini bizlarga aytdilar. Hassaga o'xshagan, masalan, bir ipga o'xshagan yoki bir mayda chuyda narsalarga o'xshaganki, uni yo'qotgan odam uni izlab kelmaydi. Mana shunday narsalarni ishlatishga payg'ambar alayhi salatu vasallam ruxsat berdilar. Ana Aliyin كرم الله وجهه ورضي عنه انه جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم بدينار وجده في السوق فقال عرفه ثلاثا ففعل فلم يجد احدا يعرفه فقال كله. رواه عبد الرزاق. پیغمبر علیه الصلاة والسلام oldilariga حضرت علی کرم الله وجهه kelib حضرت رسول الله aytdilar, bir dirham topib oldim, bir dirham bozordan. پیغمبر علیه السلام aytdilar, 3 kun e'lon qilgin kim pul yo'qotdi deb. Agar 3 kun davomida hech kim kelmasa, o'zing ishlatib yorgin dedilar. Katta narsa bo'lsa, 1 yilgacha e'lon qilinadi. Kichikroq narsa bo'lsa, 3 kun e'lon qilinadi. Agar mayda-chuyda narsa bo'lsa, iste'mol qilinadi, e'lon qilishlik shart emas. Bu narsa zamon, makon, jamiyat, farovonlik sabablarida inshaalloh o'zgarib turadi. Topgan narsasini
topgan narsasini saqlashga sarflanadigan xarajat kimni bo'yniga? Egasini bo'yniga. Masalan, bir narsa topib oldi, albatta uyida turmaydi. Masalan, uyga turishdan qo'rqadi, uni etib birovga berdi, saqlanish xonalariga qo'ydi yoki bir joyga etib qo'ydi, omonatga birovga berdi, unga har oyga pul to'lab turadi. Saqlanish sandiqlariga etib qo'ydi, pul har oyda to'lab turadi uni saqlab turgani uchun. Egasi topilib kelsa, u pulni egasi beradi. Birovni qo'yi keldi, uyiga kirib qoldi, qo'yiga beda berdi, suv berdi, qaradi va hokazo va hokazo. Uni xarajati uni egasiga. Agar undan manfaat kelmaydigan bo'lsa, deydilar olimlar. Birovni oti keldi, otni minib yuribdi, ot bilan o'ttashyapti. Mehnatini kamaytiradi-yu, unga qilgan sarfu xarajatini egasi topilib kelgandan keyin undan oladi. Mo'min musulmon o'zini mulkiga ham, birovni mulkiga ham nihoyatda ahamiyatli bo'ladi, nihoyatda e'tiborli bo'ladi. Mo'min musulmonlar bir-birlarini obro'larini ham, mol-mulklarini ham, hamma narsalarini inshaalloh himoya qilishadi.